Aziz TV tomoshabinlar, MTV Show dasturining bugungi mehmonlari Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatr solistlari Aziza Muhammedova hamda Rustam Alimardonovlar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya, ovoz kelmadimi? Asrayapmiz. Tushunmadim. Asrayapmiz. Nima qilyapmiz? Asrayapsiz. Uzr bezovta qildik. Demak, ovoz asrayapti, hammasini ko'rsatuvda ko'ramiz. Boshladik. Uzr bezovta qildim, aka. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Qarshingizda Doston Ubaydullayev sizlarga hozir ajoyib e'lon bilan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga yaxshi kayfiyat, kechki salqinlik va issiq choylar va MTV shouni ko'ring deb qolamiz. Qarshaga Fazullayev. Tilaklaringiz g'alati bo'lmadimi? Alohida endi bir boshqa narsalar. Xo'sh. Yaqindagina Forbes jurnali dunyodagi eng qimmat personajlar ro'yxatini e'lon qildi. Xo'sh. Nima deb o'ylaysiz? Kim ikkinchi o'rinda? Hammaga birinchi o'rin qiziq yo oxirgi o'rinda? Men shuning uchun ba'zan rahmim keladi ikkinchi o'rinni olganlarga. Endi ikkinchi o'rinni bilmadim, birinchi o'rinda mallagimni bilaman. Siz to'ppa-to'g'ri, siz juda ham mashhur odamsiz, lekin sizdan mashhurroq odam bor, misol uchun kim bo'lishi mumkin? Ikkinchi o'zingiz. Men bilmayman. Aytaylik, misol uchun mana Olamjon Yoqubov. Ulardan ham mashhurroq misol uchun kim bo'lishi mumkin? Yana aytaylik, Ozodbek Nazarbekov. Lekin hammalardan mashhurroq bitta personaj bu Mikki Maus. Mikki Maus, to'ppa-to'g'ri. Mikki Maus haqiqatdan Forbes jurnali ro'yxatida birinchi o'rinda Mikki Maus. Hozirgi kunda. Hozirgi kunda. Dahshat. Ikkinchi o'rinda Winnie Pooh. Ha? Mana yaqinlashyapmiz, qarang, yana qanaqadir 100 ta personaj sizgacha ham kelamiz, qarang. Demak, hozircha u ro'yxatda biz yo'qmiz, shunday ekan ishlashimiz kerak. Hali MTV show boshladik, mazza qiling. Forbesga kirish harakat qilamiz. Agar zerikmayotgan bo'lsangiz, demak, biz yangiliklarni o'qib berishni boshlaymiz. Agar zerikayotgan bo'lsangiz, ekranga yaqinroq o'tiring. Hozir zerikishni bas qilamiz birgalikda. Xo'sh. Boston Dynamics robotiga parkurni o'rgatishdi. Nimani? Parkur. Parkur bu ko'chada binolardan binolarga, zinadan zinalarga, to'siqlardan to'siqlarga sakrab yuradiganlar bor-ku? Ha. O'shalarni parkur deydi. Parkurchilik o'sha narsani o'zi. Parkur. Robotga parkurni o'rgatishdi. Tamomanda. Undan qochib bo'lmaydi robotdan. Domlarni buzib yuborgan, u yoqdan buyoqqa sakraymadi-ba, u og'ir. Gap shundaki, Boston Dynamics Atlas deb nomlangan harbiy robotni ishlab chiqqan edi. Bundan adashmasam 3 yilcha oldin. Bu robot ikki oyoqda yuradigan, muvozanat saqlay oladigan, bemalol birinchi videolarda bor edi, narsalarni tashiyotgan edi. Robot odamga o'xshaydimi? Qiyofasi? Turishi. Turishi. Endi qosh ko'zlari o'xshamaydi bizga, lekin turishi odamga o'xshaydi. Xullas, o'sha robotga hozir parkurni o'rgatishdi. Robot endi yangi e'lon qilingan videoda to'siq ustidan sakrab o'tib, tezlikni kamaytirmagan holda balandligi 40 santimetrlik to'siqlar ustiga chiqib ketayotganini ko'rish mumkin ekan. Marhamat, videosini taqdim etamiz, ko'rishingiz mumkin Atlasning qobiliyatlarini. Qani bir ko'raylikchi. ما
mana shunaqangi robot doston ekan. Gap yo'q ekan. Ko'rdingizmi? Zo'r. Mana. Robot. Biz hozir bitta axlatchilik sotib olsak, pastini bossangiz, tepasi ochilmaydi. Mana bitta robot nimalar qilib yuribdi. To'g'ri. Xullas, shunaqangi robot. Robot qiladigan ishlari faqat parkur emas. Agar internetdan qidirib ko'rsangiz, Atlasning salto oshayotganini, g'ildirakda yurayotganini ko'rish mumkin. Salto ham oshar ekan. Endi bu borada doston aka, siz oldingizga tushmaydi baribir. Ha, endi saltoni bilasiz. Tomog'ini bosamiz. Xullas, robotlar o'rganyapti mana. Sekin-sekin o'rganyapti hamma narsani. Shunday ekan, tez kunlarda Terminator kinosini boshiga real voqealarga asoslangan degan yozuv qo'shilsa ham ajab emas. Qo'rqib qoladi odam degin biz. Nega? Mana robotlardan-da. Ko'payib ketyapti. Odamgarchiligi yo'q-da ular aka. Odamgarchilik. Robotgarchiligi bo'lsa kerak. Robotgarchiligi bo'lsa kerak-a. Robotgarchilikni ko'payib ketadi. O'tinglar bizaniki ham zaryadka qilgan. Xullas. AQShda oqsochlik xizmati vakillari uydagi barcha alkogolni ichib hamma yerni ag'dar to'ntar qilishdi. Bir dam olay deyishdi. Bir dam olay deyishdi. Haqiqatan ham. O'z uyiga xususiy oqsochlik xizmatini chaqirgan ayolning aytishicha, ular tozalagan uydagi yagona narsa bu mini bar. Hammasini tozalab ichibdimi? Hammasini top-toza qilib ichib qo'yishdi. AQShlik ayol uyini yig'ishtirib tozalash uchun cleaning xizmatini chaqirtiradi. O'zi esa ularni yolg'iz qoldirib uydan chiqib ketadi. Mana o'zida ekan deb. O'shani aytdi, qarab turmaydimi? Qarab turmaydimi? Ye. Ayb o'zida ekan. Bir necha soatlardan keyin qaytgan Mijoz o'z uyida yerda va divanda yotgan oq sochni, shipshidon qilingan xalazilnikni, singan stol va shkafni va bir uyum axlatni uchratadi. Tashab ketishmagan, qaray mardlikni. Ishdikmi, sindirdikmi, dabdala qildikmi, endi shu yerda yotib qolamiz degan. Sinig'ini alohida olib qo'y deganda. Ha, masalan sindirib onamdan qolgan toshoyna qani, topish olmagan. Keyin kutishgan, hozir egasi kelsa top beradi deb. Xullas, mana shunaqangi ahvol, azizlar, sizlarga aytsam. Tushunarli. Hozircha shu yangiliklarimiz. Hozir esa eng so'nggi bozor yangiliklari bilan Milliy telekanalda reklama. Marhamat, reklamadan so'ng qaytamiz. Mana shuncha reklama ko'rdik hozir. Shuncha reklama ko'rdik, lekin birortasida 2 sekundga bo'lsa ham, yo'liga bo'lsa ham bizga bir ma'lumot berishmadiki, Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrida nimalar bo'lyapti hozir? Qanaqa spektakllar bo'lyapti? Qanchadan qancha tomoshabinlarimiz aynan mana shu ma'lumotni kutib televizor ko'rishyapti hozir. To'ppa-to'g'ri. Biz shu xatoni to'g'rilashga qaror qildik. Bugun aynan mana shu tomoshabinlarimiz uchun nimalar bo'lyapti teatrda, qanaqa spektakllar bo'lyapti, nimani ko'ramiz borsak deb kutib turgan tomoshabinlarimiz uchun maxsus mehmonlarni taklif etganmiz MTV Show dasturiga. Opera muxlislari uchun? Opera muxlislari uchun alohida. MTV Show dasturining bugungi mehmonlari Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatri solistlari Aziza Muhammedova hamda Rustam Alimardanov. Marhamat, kutib oling. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Rahmat. Xush kelibsizlar. Sizlarni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Xursandmiz. Rustam aka, aziz aka, hozir mana aytdik hammaga. Agar siz ma'lumot kutayotgan bo'lsangiz, teatr haqida, repertuar haqida, hozir batafsil ma'lumot berishadi dedik. Demak, tushuntirib bering bizga mana. Qaysi kunlar borsak, nimalarni ko'rishimiz mumkin teatrda hozir? Yangi mavsum boshlanganiga ancha bo'ldi. Mana 2 oy bo'ldi. Yangi mavsumni shu juda ham katta open air konserti bilan boshladik. Ya'ni teatrni an'anaviy desak ham bo'ladi. An'anaviyga aylanib bordi. Mana 2-yil yil bo'ldi. Bu yili teatrni tashqi fontanning yonida katta nima bir konsert uyushtirildi, jonli ijroda.
U yerda nafaqat opera, balki estradniy qo'shiqlar ham kuylandi va shu bilan birgalikda o'zbek operasi Sulaymon Yudakovning Maysaraning ish operasi anchadan buyon teatrimiz sahnalarida ko'rinish etilgan. Lekin bu yili yangi postanovka, yangi kostyum, yangi dekoratsiya, yangi sahna ko'rinishlari bilan. Eski aktyorlar bilan. Eski aktyorlar bilan. Demak, albatta eski aktyorlar bilan, chunki praktika baribir bilinadi. Eski aktyorlar bilan yangi ko'rinishda, yangi talqinda ko'rdik, ko'rsatdik va mana shu kungacha kelib bormoqda shu spektakl. Biz estrada tilimiz bilan aytganda, musiqiy sayqal berilganda, xullas, sayqal berilgan. Eski narsaga yangitdan yangi jon kiritildi degan bo'ladi. Kostyumlarni almashtirishga, dekoratsiyani yangilashga, shunaqa. Kirish chiqishlar almashgan, kirish chiqishlar qaysi tomondan kirish? Boshqa tomondan chiqishyapti hozir. Imkon qadar yangilashgan. Shuning uchun agar siz oldin ko'rgan bo'lsangiz, u masalaning ishini hozir baribi o'shanaqa desangiz adashasiz. Keling, yangi kiyimlar. Albatta, kelinglar. Hammasi umuman boshqacha. Lekin aktyorlarni ko'ringlar. Xo'p, bitta postanovka. Yana nimalar kutyapti Rustam aka? Yana mana bu yaqinda bu oy, bu oy repertuarimizda Giacomo Puccini mana bu Yevropa kompozitorlaridan eng Italiya kompozitorlari. Dan Giacomo Puccini Tosca operasi bo'lib o'tdi. Unda ham mana biz solistlarimiz biz birga o'ynadik. Mana kechagina bo'lib o'tdi. Rahmaninovni Aleko operasi. Aleko operasi bo'lib o'tdi. Aytmoqchi Jinsbek Piyazov ijro etdilar. Yo'q, mana Jinsbek Piyazov deb yuribdi. Jinsbek Piyazov. Opera teatrida yuribdilar endi, tortib oldik ularni. Qaytarib beringiz bizga. Biz hali qaytarib bermadik sizga. U yoqda ham endi yuribdi. Figura tut figura tam bo'lib. 27-chi chiqsa kuni yana bir jahon kompozitorlar ichida eng bir yorqin namoyanda bo'lgan Rubinstein kompozitorini Demon operasi. Operasi spektakli. Bu ham yangi spektakl bo'ladi. O'tgan sezonning oxiriga yangidan Rossiyadan Mariinskiy teatrdan juda ham mashhur rejissyor kelib, yangi talqinda bizga shu operani kiritdilar teatrimizga. Juda ham qiziqarli, juda ham chiroyli musiqalari keldi. Bu ham doimiy repertuardan joy olgan. Doimiy repertuardan joy olgan. Qaysi kuni borib ko'rsa bo'ladi? Endi repertuar bir oy oldin tanlanadi. Bu oy 27 oktyabr kuni bo'lib o'tdi. Demak, bir oy oldin xabardor. Bir oy oldin teatr saytida albatta ko'rishingiz mumkin. Teatr saytimiz bor. Ha, shu bilmaganlar bilib olsin. Ko'rsin, teatrimizni muxlislar bilishmaydi. Aynan shuning uchun ham chaqirdik sizlarni. Nima bo'lyapti? Nima yangiliklar bor? Biz Telegramlarga kirib yuribmiz, Facebooklarga, chunki bilmaymiz teatr sayti borligini. To'ppa-to'g'ri. Teatr Telegram bot ham bor, teatrniki gap.uz ham bemalol. Teatr yangiliklaridan xabardor bo'lishingiz mumkin. Opera va balet. Shunday ekan qidirib ko'ring, ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Biz boshqa repertuar haqida savol bermaymiz. Bir narsaga qiziqaman. Mana opera san'atida. Endi men o'zim ham qo'shiqchiman, endi estrada yo'nalishim. Opera san'atida ko'p o'sha ariyalar, o'sha opera qo'shiqlari italyan tilida ijro etiladi. Albatta. Endi bu degani, men o'zim o'ylashimcha-da, endi men bu o'zim qiziqishim. Sizlar italyan tilini yaxshi o'rganib keyin aytasizlarmi yoki uni slohovoy eshitib turib o'rganib aytasizlarmi? O'zi nima deyotganingizni o'zingizlar tushunishingiz kerak baribir. Konservatoriyada o'qigan paytimizda, keyin teatrimizda italyan tili o'rganiladi. Ya'ni grammatikasi, o'qilishi, tarjimasi. Masalan, butun bir boshli klavir operani aytaman siz, albatta italyanlik muxlisda kelsa, biz aksent bilan aytsak, nima haqida aytayotganimizni tushunmasdan turib aytish bu katta xato, shuning uchun bizani nima bizga yuklangan mas'uliyat ham vazifamiz ham shu italyan tilini albatta hech bo'lmaganda lug'aviy bilishimiz shart, bilamiz. Albatta o'qa olamiz, ijro etayotganimizda nima haqida kuylayotganimizni albatta bilamiz. Bo'lmasa obrazni qanday chiqarib berasiz, qanday yaratib berasiz o'sha. Yig'lab aytadigan qo'shiq bo'lsa, siz kulib aytib qo'ysangiz, to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun albatta bitta partiyani o'rganishdan oldin o'sha lug'aviy ma'nosini bilib olib, nima haqida ekanligini bilib, tushunib, har bitta so'zni tegiga yetib keyin ijro etamiz. Chet tildagi operani eshitasiz, italyan tilini. Bilasizmi, nima yetmaydi menga operani eshitayotgan paytda? Nima yetmaydi? Hind kinolarini ko'rgansizlar-ku. Hindcha ishlab boshlanganda she'r qilib tarjima qilib turadi-ku. O'shunaqa tarjima yetishmaydi menga ham. Italyan tilida opera aytib, o'zbekcha tarjima qilib tursa, hozir bu qiz sevgilisiga sevgi izhor qilyapti. Unda operani eshita olmay qolasiz-da, chunki o'zi ijro etamiz. Uzoqmi deb o'ylab qolasan-da prosta. Ha, yo'q, ba'zan o'ylaysiz, ancha narsa gapirib qo'ydi deysiz-da, lekin ikkita so'zni cho'zib aytgan bo'ladi-da ular. To'g'ri. Tushunish qiyin bo'ladi. Demak, sizlar
Yo, bilasizlar tilni? Bilamiz. Albatta, albatta. Tilni lug'aviy ma'noda 100% gapira olamiz yoki bo'lmasam nima qila olamiz deya olmaymiz-ku, lekin bitta partiyani o'rganishdan oldin albatta uni o'rganib, bilib, tegiga yetib. Bitta partiyani ijro etishdan oldin uni o'rganamiz degan gapni italyanchada aytib beringchi. Yo'q, ayta olmayman italyan tilida. Shunday bo'lsa, demak, aytib berardim sizga. Demak, tushunadingiz. Siz ham italyan tilini o'qigansiz. Ha, albatta, albatta. Xo'sh, opera haqida hozir aytdilar. Institutda italyan tili o'rgatiladi baribirda. Demak, bitta institutda o'qigansizlar, hamma hozir agar nimalarni bilishingizdan so'rasak, bir xil narsani bilasizlar. Lekin mana bu yerda bitta farq qilayotgan tomoni, nimaga dekabr oyida Rustam akada rejalar bor Belarusiyaga borish, sizda yo'q qanaqa rejalar? Yo'q, aslida menda reja bor, dekabr oyiga ulguramanmi yo'qmi bilmadim. Mana 2016-yilda o'zimni Yakkaxon konsertimni qo'yganman konservatoriyaning organni zalida. U yerda nafaqat opera, balki shu estradniy klassikani ham ijro etganman. Shu dekabr oyiga niyat qilgan edim. Shu nima, lekin hozir ba'zi bir sabablarga ko'ra balki ulgura olmay qolmasligim mumkin. Shuning uchun 2019-yilga qolib ketishi mumkin, fevral oyiga. Qachondir konsert bo'ladi, xabardor bo'lib turing Telegram botlarida. 2019-ga ham qancha qoldi? 2 oy qoldi. 2 oy qoldi. Qachon ketadi u ham? Balki 2019-yilning 1-yanvarda bo'lar konsertlar. Qatta. To'xta, 2019 kutib tursin hali. Ana endi Rustam aka bilan gaplashaylik 2018 dekabr haqida Belarusiya. Nima kutyapsiz? Sizdan biz nima kutaylik? Ha, tayyorgarchilikda qalay ketyapti? Tayyorgarchilik juda maromida, avjida ketyapti. Biz yana o'rtalarimiz bilan birga ketyapmiz Belarusiya konkursiga. Necha kishi borasizlar bu yoqqa? 4-5 kishi borsak kerak. Endi aytdik uydan kim ruxsat olsa o'shira. Kim ayoli ruxsat bersa shu ketadi. Kim ruxsat olsa ketadi. Meniki ham hali 50-50. Ha, 50-50 bo'ldi. 2019-ga qolish. Hali kerak bilan kelishmadingiz. Yo'q, yo'q, kelishganimiz yo'q. Qiyin. Hali 2019-ga qolish mumkin. Erkak kishilarga qiyin baribir. Xudo xolasa, hamma ma'lumot bering. Qanaqa tanlov bo'lyapti Belarusiyada? Bu yerda festival bo'lyapti. 5-chi Belarusiya Minsk anons bo'yicha. U yerda endi shu faqat Yevropa klassikalari bo'ladi. Mana shu ariyalar ko'proq endi ariyalarga urg'u berilgan u yerda. Endi biz hammamiz ham shu qatnashuvchilar yaxshi o'rinlar olamiz deb o'ylab turamiz endi. Yana boyagida aytganimizda shu kim javob olsa, ha, xudo deb turamiz endi. Xudo javob bersin nima bo'lsa endi. Ilohim omadingizni bersin deb qolamiz. Bizning yurtimizni bayroqlarini yuqori cho'qqilarga ko'tarib yurishga hech qachon charchamanglar, sog' bo'linglar. Endi men Azizaxonga bitta savolim bor. Bu yerda bizga sizlar to'g'rilarda kelishingizdan oldin biz sizlarning ma'lumotingizni bilamiz. Nima, qanaqa? Chunki men bir narsaga qiziqib turaman. Endi men o'zimni yo'nalishim bo'lganligi uchun. Eshim bo'yicha siz o'qishga kirishingizdan oldin estrada yo'nalishiga ham juda ham ko'ngil qo'ygan ekansiz. Endi o'zi asli yoshligimdan estradaga qiziqib kelgan. Malazin show grupasiga borardim, estradani aytardim-da, shu litseyga kirish vaqti kelganda men estradna fakultetiga, O'zbekiston davlat konservatoriyasining akademik litseyida estrada fakultetiga topshirmoqchi bo'lganman, lekin oyimlar O'zbekiston davlat konservatoriyasida aynan vokal kafedrasida ishlaganlari uchun, vokaldan dars berganlari uchun aytdilarki, qizim to'xta, keshu 3 yil litseyga kirganda 3 yil vokal bazasini olgin. Keyinchalik o'zing tanlaysan, institutga kirar paytda tanlaysan qaysi yo'lni tanlashni, yoki estrada yoki 3 yil o'qidim. To'g'ri, o'ziga yarashi juda qiynaldim, chunki vokal baribir qiyin. Lekin menga yoqdi, ma'qul keldi va davom ettirdim shu yo'nalishda. Institut payti baribir o'qib yurgan paytim ham estradaga ham ko'nglim tortib ketaverardi. Baribir yurakda bordi, endi xohlaysiz baribir. Bir necha qo'shiqlarim ham bor edi, lekin baribir shu oxir oqibati tushundim. Katta sahnaga chiqqaningizdan keyin, Doston aka, faqat jonli yetganingizdan keyin shu boshqacha mehr uyg'onar ekanda o'sha san'atga. Men shu operaga ko'ngil qo'ydim, endi o'ziga yarasha estrada ham aytib turaman haligacha, lekin baribir katta sahnani tanlab, katta sahna baribir men uchun muhim va juda ham yaxshi ko'raman va afsuslanmayman hech qachon. Men operadan estradaga o'tib ketganlarni ko'p eshitganman, lekin estradadan operaga o'tib ketib afsuslanmayman deyishyapti. Bilasizmi nimaga? Hammasiga sabab bitta. Hammasiga sabab bitta menimcha, chunki opera ham so'nggi yillarda bizda ancha juda ham rivojlanyapti. Mana teatrimiz yaqinda remontdan chiqdi. Hozir baribir yangicha sharoitlar zo'r, davlat rahbariyati opera xonandalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashadi.
mashu nimalarda ham tadbirlarda opera xonandalari chiqyapti. Bu ham yakkaxon konsertda berishdi. Yakkaxon konsertda bu biz uchun imkoniyatdi. To'ylarga chaqirishyapti operachilarni. Ha, to'ylarga ham kelishyapti opera xonandalari ham. Nimalar aytasiz? To'ylarga borib Jinisbek boshlab berdi shakilan. Jinisbek etudigi bir o'zbek operasini jahon sahnasiga olib chiqib, jahon operasini o'zbek to'yxonasiga olib kirgan odam. Nimalarni aytasizlar? To'ylarda masalan italyanskiy shlyagerlar, shu Andrea Bocellini repertuaridan Time to Say Goodbye, keyin ja opera bo'lib, opera emas, именно классический эстрада, вокальный эстраданы ijro etiladi, Sara Brightman repertuaridan, Celine Dion repertuaridan masalan. Hozir hammasini qo'yib turaylik-da, hozir o'sha aytgan o'sha butun dunyo biladigan bir qo'shiqlardan ozginagina ikkala o'yinglar jonli ijro qilib bera olasizlarmi? Maza qilib eshitdik. Lekin tarjimasini ham aytib berishingiz kerak bo'ladi. Ogohlantirib qo'yaylik. O solo mio, neapolitano. Meni quyoshim. Solo mio. Moyo solnishko, meni quyoshim deb tarjima qilinadi. Solo mio, boshing. Aha, qo'ldan kelgancha. Che bella cosa una giornata e sole. Un'aria serena dopo una tempesta, quell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata e sole. Ma Bravo! Rahmat. O'rtada ozgina mikrofon ishlamay qoldim yo Doston aka siz qo'shildingizmi? Nima? Ikkinchi to'g'riroq. Ikkinchi to'g'riroq. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Juda ham gap. Rahmat. Gapirish til ojiz to'g'risi. Maza qil. E'tibor berganmiz Doston aka mana operachilar bilan gaplashib o'tirasiz. Bitta ovozda javob berishyapti. Savol suhbatda boshqa ovoz. O'shada aslida aytsa umuman boshqa odam gapiradi. Aslida xuddi bu yoqda boshqa ovoz ulab qo'yganday bo'ladi. Chunki ovozlar turli bo'ladi. Hayotda gapirgan, masalan, siz gapirganingiz bilan siz hozir aslida aytsak umuman boshqa ovoz bo'lishi mumkin. Yo'q, bu boshqa odam ham bo'ladi, men aslida aytsam hozir. Yo'q, biz aslida aytirib ko'rganmiz Mirshakovga. Umuman. Bu xatoni boshqa takrorlamaslik kerak deb qilyaptilar hozir. Yo'q, demak, bu ovoz ovoz ustida ishlangan bu ovoz sahna uchun misol uchun mo'ljallangan ovoz va har bitta san'atkordan so'raymiz shu narsani kelganda qanaqa asraysizlar u ovozni misol uchun mana o'sha ovozda gaplashmayapsizlar biz qizg'anasizlarmi yoki yo'q endi o'zi gaplashgan o'ylaymiz siz bilan mana shunaqa ovozda assalomu alaykum zo'r yarashib turibdi qarang yo'q hayotdagi hamma o'y siz bunaqa ovozda shunday aytmadingizu hozir shunaqa ovozda aytdim siz ingichkaroq ovozda aytdingiz hozir yo'q ingichkaroqki chunki endi tonalnistdan kelib chiqqan holda bo'ladiyu lekin bizda asarlar ham bor shunaqa aynan shu pastki notalarni past notalar aytiladigan o'shalar ha ovozlar har xilda masalan asrash uchun nimani qilasizlar ovoz tuxum yutmaysizlar to'g'rimi yo'q yo'q albatta tuxum yutmaymiz bu tuxum haqidagi bu mif desa bo'ladi chunki hech qanaqa foydasi ham yo'q hech qanaqa nimasi yo'q bo'lmagan gaplar hammasi to'ppa lekin zarari ham yo'q yutgingiz kelsa yutavering zarari ham yo'q bemalol kerak kelsa yutishinglar mumkin lekin ovoz asrash endi man bilmayman man hamma qatori hech qanaqa endi muzdek judayam muzdek ichmaymiz sahnaga chiqishdan oldin judayam mukammal partiya aytishdan oldin pista chaqilmaydi chunki tomoqqa o'tirib qoladi o'sha narsada shirinlik yeyilmaydi shu gazli suv ichilmaydi endi ko'proq dam olish kerak uxlash kerak eng yaxshi shundan boshlab agar ko'rdingizmi man ishga kechga qolib uxlab qoldim desam u shurasini qilmadi uxlashim kerakman man shunday topa olmadim demak ovoz asrayotgan bo'lasiz faqat bu yerda gapirishga man ashulachiman o'zi shuning uchun man uxlamasam bo'lmaydi ko'rdingizmi to'ppa to'g'ri aytishman eslab qoling agar siz uyquchi bo'lsangiz bugundan boshlab uyquchi emassiz siz shunchaki ovozingizni asrayapsiz to'ppa to'g'ri shunchaki sizni qo'shiq aytishga moyilligingiz bor moyilligingiz bor siz o'zingizni sinab ko'ring uxlab qolsangiz demak dam olish kerak yana bitta savol sizlarga tinmasdan qancha opera ayta olasizlar misol uchun qancha vaqt
15 minut, 15 kun. Yo, 15 minut, 15. Butun bir boshli opera 3 soat bo'lsa. 3 soat. Ha, 3 soat turamiz. Endi shunaqa shunga moslashganda ovoz yildan yilga turganingiz sari ovoz kuchi ham kattalashib keladi. O'zingiz shaxsiy rekordingiz qancha? Endi to'xtovsiz eng ko'p aytganingiz. To'xtovsiz masalan 17 ta 20 ta asar etish mumkin. Undan 5 minutdan har bittasi bo'lsa, 5 minut 4 minut orada mashinaga bo'lsa, 2 soat 2 yarim soat. Butun bir boshli opera 3 soat ketsa, endi 3 soatga yetadi-da ovoz bemalol. Lekin undan ko'pi ovozga juda ham katta nagruzka berib qolishi mumkin. Ertaga keyin 15 minutdan ovoz chiqmasligi mumkin. Ha, shunday bo'lishi mumkin. Ariyalar bormi misol uchun? Eng uzun cho'ziladigani necha minut? 8 minutli 9 minut dariya. Masalan, men shaxsan o'zim ijro etgan ariyam 9 minut bo'ladi. Endi u birga musiqasi bilan birga sanalganda, ovozi o'zi faqat etilishini hisobga olsa 5-6 minut chiqadi musiqasidan tashqari. Musiqasi bilan birga sanaladi. Demak, charchab qolish kerak emas, eng muhimi. Agar siz teatrga kelsangiz, 15 minutda shunday aytib, xonanda chiqib ketsa, bilingki, u xonanda kecha 4 soatda shunday aytgan demak. Yoki shunchaki bugun to'yi bor, shunaqa bo'lishi ham. Yoki kechqurun yaxshi uxlamagan. Yoki yaxshi uxlamagan, sabablari ko'p aslida o'ylaganda. O'zidan so'rab ko'rish kerak. Hozir klassika deb gapirdinglar, haqiqatan operada klassikaga alohida urg'u beriladi. Alohida urg'u beriladi va ko'p festivallarda ham, masalan, dunyo miqyosidagi festivallarda ham asosan klassika ijro etiladi. Lekin yana bitta narsa borki, neoklassika. Unga qanaq qaraysizlar? Endi o'ziga yarasha albatta hozirgi kunda neoklassika juda ham rivojlanib kelmoqda. Ya'ni shu estrada bilan klassikiy operni ovozi miks qilib qanaqadir yengillik kiritish hozirgi kunda rivojlanyapti. Endi bu ham mana operani qanday odamlar qabul qilsa, neoklassikani ham mening nazarimda xuddi shunday kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Yo, personal sifatida o'zingiz qanaqa qaraysiz bu narsaga? Juda ham yaxshi qarayman, ijobiy qarayman. Menimcha bu ham o'ziga yarasha qiyin narsa. Ham uni ham buni mixed qilib, aralashtirib, yengillik kiritish bu qiyin. Rustam aka, sizda bo'lganmi tajribangizda shunaqa eksperimentlar? Endi mana biz repetitsiya jarayonlarida biz ham qo'limizdan kelgancha mixed qilib aytamiz endi. Ovoz saqlash uchun. Qo'limizda masalan bor ovozni qilmasdan shuni sal falsetga yaqinlashtirib, mixed qilibdi endi qo'lim shu o'zimizni boyagi tajribamizdan kelib chiqqan holda. Opera ustalari haqida mif yuradi yana bitta tuxumdan tashqari. Tuxumdan tashqari to'g'risida. Yaxshi ovoz stakanni yora oladi degan gap yurardi. Hali men ko'rmaganman kimdir ovoz bilan stakanni yorganini. Bu ham mif. Bu ham mif. Lekin kerak, mana shu mifni bugun sinab ko'ramiz. Faqat stakanda emas. Nimada? Hozir studiyamiz markaziga taklif etamiz va bilib olishingiz mumkin bo'ladi, nimada sinab ko'ramiz. Lekin men sindirganman ovozim bilan. Agar siz ay deb sindirganingiz, bu boshqa narsa. Demak, aziz tomoshabinlar, MTV show davom etadi. Biz esa mehmonlarimizni studiyamiz markaziga taklif etamiz. Marhamat. Aziz teletomoshabinlar, hozir biz stakan sindirish haqidagi afsonani tekshirib ko'ramiz, qanchalik haqiqatligini. Faqat stakan sindirmaymiz. Gap shundaki, mana Doston akaning qo'llarida nasos bor. Shar bor oddiy. U hozir bir shakarning qo'lida. Ha, Doston aka hozir buni ishirish boshlaydilar va siz 1 2 3 deganda Doston aka ishirish boshlaganda sizlar ham ashur etish boshlaysizlar. Faqat to'liq ariya kerak emas bizga. Hozir aytganda bitta notani ushlab turish bo'ldi. Ushlab turish. Aha. Qani shar birinchi yoriladimi yoki sizlar birinchi to'xtab qolasizlar? Qo'shilishib. Yo'q. Alohida individual o'rin. A kim yutganini qayerdan bilamiz unda? Aha. Aka yut. Kim yuta olmay qolsa, o'sha yutqizgan. Qani? Kimdan boshlaymiz? To'xtang hali. Ayollarni hurmati bor. Aha. Shuning uchun erkaklardan boshlaymiz. Marhamat. 1 2 3 Jo Gap bo'lishi mumkin emas. Stakanni bilmadim, shar yorildi. Shar yorildi. Demak, agar tayyor bo'lsangiz, shartlar tushunarli bo'lsa, hozir. Tushunarli. Faqat qo'rqib ketish yo'q. Yuragim berdim. Bundan oldingisida. Tayyorsizmi?
Qarang doston aka. To'xtang, havo kirib o'tgan ekan. Hozir sizga qiyin bo'ladi. Bular-ku har kun shunday yurishibdi. Siz shahri ishirib yurganingiz yo'q har kun lekin. To'g'ri. Shuncha qiynalib qolmang. Tayyorsiz? 1 Yo, bularda ozgina ishirib qo'yuv desam mana. 1 2 3 Qaytanga tez-tez qildim buradan ko'ra. Tez-tez qilish kerak edi. Yana bitta harakat qilib ko'ramizmi? Yana bitta harakat. Mana. Mana shunda turishcha. Yo'q, shu tushib turishda ya? Yo'q, endi. Qaytaribmi? Qaytarib aka, qaytarib. Ketdik. To'xtab turing, mana. Azgina shu bo'ldi. Bo'ldi. 1 2 Ketdik. 3 boshladik. Qo'yib yuboring. Tayyorsiz? 1 Siz sanang. 1 2 4 Mana tayyorlanmaydi bari. Bo'ldi. Yo'q, yana bitta boshlayvering. Bu katta shart. Opa. Voy voy. Kotti sharkande bu. Ha, bu kotti sharkam bu. Demak, 1-0. 1-0 sharh hisobiga, lekin siz mana Azizxon g'alaba qozondi. Bu sharhda ekan ayib. Azizxon 3 marta isbotlab berdilar sharh g'olib bo'lganini. Siz ham isbotlab berishingiz kerak, yana 1 marta siz g'olib bo'lganingizni. Siz uchun alohida sharh bor. Ustamaga kechiring mani deb bo'ldi. Sizga alohida sharh bor. Ikkolashib. Mana yoshligimizdagi sharhlar bo'lardi, katta. Kapalaylik. Shunaqa. Ana, kapalaylik. 1 2 Bu yorilmas ekan, kapalak uchib ketar ekan katta bo'lgan. Ha, uch kapalaklar uchib ketsa hisob. 3 boshladik. O'zingiz, yo, o'zingiz nolgani pasaytirib yuboramiz, o'shanga sekinlashib. Bo'lsa qatti bo'lar. Boshla. Bo'ldi, avjiga chiqqan sari tez tashar ekan. Pastdan boshlab deb yuborib ketaveringda. Tezlashing. 1 2 2 3 Qo'yib qo'yib Biz qasrlarimizdan xafa bo'lmaysizlarga umid etamiz. Kattakon rahmat tashrifingiz uchun. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlarga Üçün baktım
Звоните, общайтесь, дарите эмоции без ограничений. Вместе с UMS.